muhtaram prezidentimizning qabulxonasi bor ekan. Shu qabulxonaga qachon telefon qilsak, bir mana telefon qildim, bir martalik yordam so'rab, shu yordam ajratildi. Desam, ha, olib ishlatib qo'yuvdim, men sizga qilib beraman deb. Keyin mendan plastik kartamni so'radi. Qolla puli tugadi deb. So'ragan paytda men plastik kartamni berdim. Lekin mana bizga hech qanaqa yordam puli ham, yo'q boshqa ham berilmaydi. Şura alınken beraber lakinden kendini yok olup gitti. Bu bize vermedi. O makinası var. Sen özünü onluydu. Yani yedi bedi işledik Allah'a aladım o kadar sana. İçte numar çıktı. Üy. İlk yeri. İkimiz numarımız geldi. Özümüz bilmiyoruz. Yerde sot varış maksadı da parşifke dokument kıbergen. Parşifke dokumentiden ben nusku alıp koygen ben. Tümen hakemi geçikken ben 8 sötü yer bir 12 sötü yemez deken de 4 sötü giden bölüş bergen. Biz ülkemize hayda varmayalımız. Kendi üyümüzde sıkadı, hazırım. Assalamu aleyküm. Benim aşı kokallık, Andijon tuman kokallı mahara fukarola yığınıdan Kırgız ve Mehri'ni sahip olamam. Bana bolla pulge ötküz berardı beni. Mahalle reisimiz Zeynep Baba. Ötkenimden kegen bir aylığını berardık. Endi bu tırnoq ostida qilinib gapirilardi, biz tushunardik, berardik bir oyligini. Keyin bir marta bolla puliga o'tdim, 6 oyligiga o'tdingiz dedi, bir oyligini berdim. O'zi olib qopti, olib qoling dedi, olib oldim dedi, bo'pti dedim. 5 oy oldim. Keyin mendan plastik kartamni so'radi. Bolla puli tugadi deb. So'ragan paytda men plastik kartamni berdim. Endi qachon dokument qilib chiqay degan paytimda olib chiqaring dedi. Bo'pti dedim. Bir marta dokument qilib olib chiqdim. Lekin natijasi bo'lmadi. Uyga 3-4 marta bordim, lekin bilmadim, uyda yo'q deyishdi menga. Keyin men savezga borib tekshirtirganimda bollar pulida borsiz haliyam, siz o'chmabsiz. 4 oy o'sha bollar puli o'chganimga 4 oy bo'lgandi. Tushyaptikan plastik kartangizga deyishdi. Men bordim Zaynab opani oldiga, rais oldiga. Shunaqa tushyaptikan. Desam, ha, olib ishlatib qo'yuvdim. Men sizga qilib beraman deb. Ozgina-ozginadan menga bu pulni qilib berdi. Biz mana temir daftarda turaman. 3 ta farzandim bor. Bitta erim ishlaydi, men uydaman. Lekin mana bizga hech qanaqa yordam puli ham, yo'q boshqa ham berilmaydi. Bolla puliga ham hokimiyat tomonidan yordam bo'lib o'tganman bolla puliga ham. Shunga bizga bir chora ko'rib, bir yordam qilishingizni so'raymiz. Muhtaram prezidentimizning qabulxonasi bor ekan. Shu qabulxonaga qachon telefon qilsak, bir mana telefon qildim, bir martalik yordam so'rab, shu yordam ajratildi. Endi beriladi, xudo xolisa. Lekin bizga mahalla raisimizdan hech qanaqa yordam berilmayapti. Har gal bolla pul olayotganimizda shu bir oyligini beramiz, oladi. Biz bundan xabarimiz yo'q, nimaga so'rayapti? Endi dokument ishlariga deydi, yo'l kiramizmi, oyligimiz chiqayapti, yo'l kiramizga deydi. Bu korrupsiyami yoki bu qonun qoida shunaqami, men bilmayman. Shunga bir oydinlik kiritib berishingizni so'rayman. Meni pulimni olib yurgan paytini bilib qolib, pullarimni men so'rab talab qilib olganimdan keyin bizi temir daftarda turganlarda maktabga o'qishga boradigan bolasiga prezidentimiz tomonidan 500 mingdan pul beriladi, sizlarga ham yozdirib qo'ydim dedi. Men shu pulni olganimdan keyin Zaynab opadan o'zimni haqqimni olganimdan keyin shu bolamga maktabga ajratilgan prezidentimiz tomonidan pul berilmadi. Chiqib so'radim, nimaga berilmadi, nimaga olmadim desam, yetimlarning puli bu, nogironligi bolalarga dedi. Hop, mayli dedim, menga berilmasa. Mana men bizning uyimizda bir bitta qaynopam bor, bir nafar farzand, o'g'il farzandi bor. Qaynota-qaynotami, endi boquvchisidek gap. Shu qaynopam bilan qaynota-qaynotam turadi. Qaynota-qaynotam pensiya oladi, lekin o'zlarining dori-darmonidan oshinishmaydi. Lekin mana shu bolaga ham shu pul berilmadi. Shunga ham o'ylanib qoldim. Sizin nima sog'ligingiz yaxshimi? Menimi? Ha.
Yo, men özü sas operasiya bo'lganman qo'yin ichimdan suvada. Keyin surilib, 3-chi gruppaga tushirib qo'yildi. Shu vaqtda endi qo'limizda hech bola yo'q edi, bir yordam yo'q edi. 3-chi gruppaga tushirib qo'ydi, 3-chi gruppa yo'q bo'lib ketdi mana. Hozir ishga yaramayman. Ayog'im og'riydi. Yana tez-tez davlanam ham chiqib turadi. Panisalarda yotib turaman. Pensiya olasizmi hozir? Pensiya olaman, 430 ming pensiya olaman. Uni ishchi baloga yetmayapti. Yana oila, ya qorin, ya o'killarga, bir nimalarga. Sizchi tog'a, siz ham pensiya olasizmi? Ha. Qancha pensiya olasiz? 470 ming. 470 ming. Siz sog'ligingiz yaxshimi? Og'rim aytib shu oyoq davlen oshadi. Endi davlen oshganda yuragi chatadi. O'tirib skorilarni nima qilib turamiz? Hech naqa endi. Ha, endi hozir mana hozir sizlardan oldin keliningiz bo'lishadimi? Ha, bu yo'q bilan gaplashdik. Endi o'sha mahalladan moddiy yordamlar, qanaqadir imkoniyatlar, yordamlar berilmayapti bizga. İyi, bunaqa narsa beramiz bizga o'xshagan odamga. Uva, o, mashinasi bor. Yo'q. Sal tuziroq ishtaqlarga beradi, u bizga o'xshaganlarga bermaydi. O'zi so'raganmisizlar? Masalan, mahallaga chiqib, so'raganmiz bir vaqt. O'raganmiz. Yordam puliga ham necha chiqib, aytuvdi, yozib chiqib ketdi, bir marta olamiz. Keyingisida yo'q bo'lib ketadi, ola olmaymiz. Oxiri ashu nimadan ham o'chilib ketdik, ashu yordam temir daftarda edik. Ashu ham yo'q oldi. O'zi hokim kelib tekshirib ketgan bizni. Tekshirmadi yozib, ikkita bola menga o'xshagan yigit bilan bitta xotinga yozdirib ketdi. Mashaqalarga bemi qaraqalarga beramiz. Yozinglar deb moddiy yordamdan ham bir marta pulini oldik, undan keyin u ham yo'q bo'lib ketdi. O, birinchi 1 ming qanchadan bergan? 1 million qanchadan bergan? Temir daftardagilarga berib ketgan. Shuro olingan barobarlar shundan keyin yo'q bo'lib ketdi. U bizga bermaydi. O, mashinasi bor. Sal o'zini o'nglaydigan, edib-edib ishlaydiganlar oladi bunaqa narsalarni. Hozir mana nevaralaringizga, bolalar pulini ham beriladi. Bolalar pulini mana zo'rg'a to'raladi. Mana bittamizga umuman yo'q. Mana mana necha marta aytdim mana mo'g'onga. Mana mana qizim. O'la, men ma yashaydi 7 yil bo'ldi, eri yo'q. Ha, qizingiz ham bormi bitta? Ha, ana. Turmushidan ajrashgan. Ha. 7 yil bo'ldi. Qonida bolasi man eri tashab ketdi. Mana. Farzand bitta o'g'il. Ha, 2-sinf sinfda o'qiydi. Yo'q, ularga ham hech balo yo'q. Necha harakat qildim, u ham yo'q bo'lib ketdi. Hozir mana shu uyda necha kishi yashaysizlar? 4ta yashaymiz. Ularni nadegan ko'chirib oldik. 3ta bolasini ko'chirib chiqarib qo'ydik. U o'lim ham ikkinchi jazadan yiqilib tushib, dinda mazasi yo'q, o'zi ham arabasini o'zi zo'rga. Qayerda ishlaydi o'g'lingiz? Pilaramada ishlaydi. Kunlik ish. Kunlik ish. Kunlik ishda ishlaydi. 50 ming topaman, 70 ming topaman, tirikchilik. Maktabda o'qiydi, ikkita bolasi uni ham. Ha, yaxshi endi har qalay bekor yurgandan ko'ra ishi bor. Endi ashinga yaraydi. Uni og'ir ishga, ya kattaroq bir bo'ladigan ishga yaramaydi, miyasi jindi. Kelinizchi, siz ishlaysizmi opa? Biror joyda? Uyda bu ham. Uyda. Qizingizchi, qizingiz ham ishlashmaydimi biror joyda? Endi xabiki ishlaydi, uni puli ham unaqa ja ko'p emas. Xabiki emas, anaqa. Biz. Biz o'qiydigan xususiyda ishlaydi, uni ham oylik oshib olsa 500 ming, 600 ming oladi. Endi o'zlari ham ikkita qorin, ikki kishi qonniga, qonni bor ekan, maktabini kami bor ekan. Endi mana aka. Endi mana hozir mana nima deb o'zlaring nima deb fikr bildirasizlar yo nima deb so'raysizlar misol uchun mana o'sha mahalladan yoki davlatdan, hukumatdan qanaqa bir nimalaring bor sizlarni, o'zlaringni bir fikrlaring. Nima zarur bo'lyapti-yu, nima yetishmayapti sizlarga? Sizlarni misol uchun ishlaringni anaqa qilmayapti, hal qilmayapti yoki boshqa murojaatlaringni eshitmayapti. Endi bizga ham yordam kerak, endi yordam puli bo'lsa, unda qancha? Sizlarda manaqa yordam pulidan nimalari bor ekan? Yordam qiladigan nimalar, beradiganlar. Avval yozganingiz bilan tegmaydi qo'lingizga. Ammo qo'ldagini to'g'ralaysiz, boshqa qilasiz, yo'q. Ashta, bir ekan. Bizga aytyapman, bizga o'xshagan odamga bermaydi. Bo'pti. Endi bir ekan, yordam puliga yozdik. Bir oy oldik, yolg'on bo'lmasin, bir oy oldik, qo'g'oni yo'q.
harakat qilamiz, yo'g'ib ketaveradi. Endi mana u nimadan ham yordam qilib turardi, u ham yo'q bo'lib ketdi. Uni u ham o'chirib ketdi. Nomilardan 2-3 tana ko'chirdi. Ha. Endi u o'lgan ham yo'q bo'lib ketdi, oxir egasini topib ketdi. Yo, nimaga tayyalasak, kelinim harakat qildi. İkide nomor çıktı. Üy. İki yerde. İkimiz nomorumuzga. Nimaga? Haqiqatda o'zimiz bilmaymiz. Yo'q, yo'q, o'zimiz bilmaymiz. Bu uylar zo'r gaplayapmiz u mana aqlim. Bilmayman, zo'r gaplay. Ha, qilishib tinchishganda bo'lmasam, bekardan bekar dokumentga bazaga tushib qolmaysiz-ku. Nazasini qilishib, oxiri bilib qoluvdik, bolalar puli ham o'chilib ketdi-da, ololmaysiz. Bolalar puli ham o'chdi, yordam puli. Temir daftar ham tugadi, oblo hakvar o'ldashdim. Kitob yubordim-da. Ha, nomida kitob bor, hech bola ololmaysizlar deb bizni ham temir daftardan o'chiribdi, buni ham bolalarning pulidan o'chiribdi. Nomida sizning nomingizda chiqqanmi? Ikkovimizning nomimizda ham. Qayerdan mendan chiqqan? O'zimiz bilmaymiz. Qaravayda bunikidan chiqqan. U notarisdan ham o'tkazib bo'lgan. Necha yildan beri yashaysizlar? Tuğuşuyla tuğulup şeyde ana babamız. Şu bitti üylerin bak. Bunu hem iple olmayan kızı bana. Ne o katastrofik organımda dokümetini görüp barakan hakikaten dedi. Kağıtı verdi. Yeni kaşede yok olup gitti. Şundan geliyorduk. Nasıl sürüştürdük? Ne mege buna kullandı? Yeni hizmette vardım. Bulmadı. Şer prekaratörle atkırıp bir tane zaman torla beri halka beri inerdi oldum. Şundan. Ular kelib, manandaqa ekan, anandaqa ekan deyishdi. Ay, varmagan bosh artilmasan, bar bilganini qilib o'chirib yuboraver deb. Charchadik. Biz o'sha 2 ta uy chiqqanligi uchun sizlarga qanaqadir yordam puli yo'q. Yo'q, yo'q. Qo'shimcha yordamlar berilmayapti. Berilmayapti, o'chilib ketdik hammasidan. Endi u ham yo'q. Sabab nimaga 2 ta uy chiqqan, nima deb o'ylaysiz masalan? Endi kimlarni qattan bilamiz endi? Ehtimol bizning nomimizga olib turib sotib olgandir, boshqa qilgandir. Bizga qarang-ku. Bizga aytmaydi ham u, seni nomingga qildi. Pasportingiz bilan bir joyga bormasangiz, siz nomingizdan chiqdi. Endi mana bunda ham mana kelinim chiqqanda bildik. Anaqaga. Kelinim chiqqanda bolalarning puliga qiynalib qoldi, hech bo'lmasa bolalarning pulini olib o'chilib ketibdi deb chiqsa ashna debdi. Qaniz makanda tezi nomida ikkita chek bor, ololmaysizlar hech bo'lmaydi debdi. Urinmanglar debdi. U chekni rassa nima buni qo'ladi deb rassa istadik. Bir hafta istadik, topdik. Qaydan qaydanligini. Buniki buni Naymanda yangi chekidan chiqdi. Oxyarda. Oxyarda. Meniki o Bog'shamol tomonidan chiqdi. Yo'q. Bu uychi, mana bu uychi qayerdan chiqardi bu uy? Bu otamdan qolgan. Ana qaratasan qolgan uy. Endi u bazalarida ham bor ekan nomeri, boshqasi. Atamızda, pamlima, pamilamızda. Yok, gitti. Ama ya da ölçülüm, ben akıl köylenip oturup da seni. Bu da kolası şimdi. Biz hem şimdi kolumuzu kolumuzdan kıyken içe, bak olatımız doyurası. Kolgan yapıyoruz. Bu narsalar uşa içtimai tarmakka ilan kılınadı. Biz uzumuzu resmi kanallarımızda. Şimdi mutasaddiler belki şu narsalarda körük uzları bir qo'ldan kelgan makulatorlar. Aslida ham hali amalga oshirsa kerak. Bir hokim mahallamdan kechirib yurganda kirganda aytganda ko'rib turib, ha, mashinalarga bermasan, qanaqalarga beramiz? Daftarga kirgizib qo'yinglar. Bularga yordam beramiz deb chiqib ketishgan. Ashundan keyin ishdimi yo'q? Ha. Ammo bir marta yolg'on bo'lmasin, bir marta 1 million pul oldim. Undan keyin hech pul berilgan yo'q bizga. Qo hokimdan kelgan nomini dokumentini to'laganimizda ertaga kichkina to'laymiz dedi sabizga. Ertasi kuni chiqsak men jonimdan to'g'am yo'q dedi sabizdagilar. Ammo bo'lmasa men qomalib ketgan bo'lsam sizlarni hozir chiqarib yuborib, yaxshi o'tgan, boshqa bo'lgan. Qomalib ketsam hokim meni aqmaydi, qavarsa boraversan hokim bo'lsa o'ziga dedi. Men qaytib kelaverganmiz. Endi mana qiynayapti. Beda kelib aytayapman, ko'rgani kelib onday qilamiz, monday qilamiz deydi. Ikki pulaga chiqqandan keyin hammasini esdan chiqib ketadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizni chiqargan ijtimoiy tarmoqqa chiqarganimizga qarshi mana shu mahallamizdan mahalla faoliman deb Ashurova Savrixon opa borgan, o'sha jurnalist blogerlarni oldiga borib intervyu bergan, intervyu berish davomida otasi uydan haydab yuborgan,
Ariza qilib chiqqan, mahalla komiteti qilib bergan, 800 ming so'm pulni evaziga yozdiyapti. Meni hech qanaqa adovatim yo'q mahalla komitetida. Qilgan ishlariga qonunda oldida javob bersa bo'ldi. Qonun ustuvorligini mutasaddi rahbarlar amalda ko'rsatib bersa bo'ldi. Endi bu borib intervyu bergan hojilarga borgim keldi degan ayol meni oldimga kirgan davrida hech qanaqa menga bunaqa gaplarni gapirib nasihat qilmagan. U ham o'zi men shunaqa kuygan, endi mahallani kuydirganman. Yahyobek, bitta sen nima qilasan endi bu ayolni bo'shatib, qo'y buni hokimiyat bo'shatmagan ayolni sen bo'shatib nima qilasan degan gapni gapirgan. Endi bu yerda men hech kimni ayblamoqchi emasman, lekin shu ayol 2007-yilda Bo'ronova Zaynabxon jinoiy sudlangan, jinoiy mana bizda qog'ozlari bor. Jinoiy sudlangan paytida kam ta'minlangan fuqaroni 10 ta tovug'ini shu ayolga berib, 2007-yildan beri mahalla komitetini yonboshi duradigan hamtovog'i bo'ladi. Aslida gazetada keltirilgan Ashur va Savroxon deb tergovlar bergan ayol, masalan 6 ta quda ko'rgan ayol Allohning uyiga boraman deyapti. Bunaqa borib noto'g'ri ko'zi qonunda hech kim aldamaydi, qonunda aldamasin. Men bir narsadan xafaman, yoshi mendan ulug', quda andalik. Ayol mana qonunda xalqni ko'ruvchilarda ko'rayotganlarda aldaganiga xullas kalom men o'ta xafaman. Lekin davoyim yo'q bu ayolga. Mana opam yanimda turibdi. Uydan haydavorgan otasi dedi. Otamdan Allohga shukr roziman. Ming martalab oxirati obod bo'lsin. Men otam yuziga tik qaragan noqobil farzand bo'lmaganman. Meni otam uydan haydavormagan. Mahalla komiteti raisi o'zini jiyaniga bergan. Ha bu yerda olishda dokumentlardan ko'piyalarim ham bor. Hokimiyatni aldab 12 sotik deb 2 kishiga bo'lib beramiz deb o'zini jiyanidagi nom yerni sotib olish maqsadida parshivga dokument qilib bergan. Parshivga dokumentidan men nusxa olib qo'yganman. Tuman hokimi kechikkanman 8 sotik yer ber, 12 sotik emas deganda 4 sotikdan bo'lishib bergan. Yonimdagi jiyana, mana yonimda opam turibdi mana. Meni otam uydan haydavorgan yeri yo'q. Lekin xalqni oldayapti, qonunni oldayapti. Lekin vijdon azobi odamzodga eng yomon ta'sir qiladigan azob bo'lsa kerak. Har kimni ham Alloh dardiga shifo bersin. Nimaki qilayotgan bo'lsa, mana o'zlari uchun qiladi bandasi. Bu mahalla faoliman deb aytgan ayol haydavorgan debdi. Biz ukamizni haydavormaganmiz. Nimaga kelayotgan odamlar 450 tadan oshxonadan yashaydi. Har safar majlis bo'lsa, har safar bir joyga borish bo'lsa, 10 ta xotin chiqadi. 10 ta xotindan boshqa bitta shunday katta mahallada odam yo'q. Qolganlarning hammasini o'zini oriyati bor, g'ururi bor, oilasini sirini saqlaydi, yurmaydi. Bir manfaati borligi uchun hammasi birga yuradi. Biz ukamizni haydavormaganmiz. Keng uyimizga sig'adi hozir ham.